Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Bugun hafta kuniga juma, 30 may. Zonlon motorol zavodimizdan. Zonlon motorollarimiz samosvalli, samosvalsiz, kabinali, kabinasiz hamma turidan bugungi kunda mavjud. Respublika bo'yicha доставка xizmatlarimiz bor. Bizni filiallarimiz Toshkentda, Xorazmda, Andijonda, Shahrixonida. Motorollarimiz 25 million so'mdan boshlab 39 million so'mgacha bo'lgan modellari bor. Ontaradigan, ontarmaydigan, 1,5 tonnadan 2,5 tonnagacha yuk olishga moslashgan. Motorollarimiz yukxonalari 130 ga 220 lik. Baland bort hisoblanadi, ikkiga bo'lib ochilinadi. Motorollarimizni tay qismlari mana. Tay qismlarida пружина, amortizator, ressor, mana shu тяга miz, mana shu тяга miz. Motorolni yuksiz holatda ketayotganda orqasini sakratmaslikni ta'minlab beradigan narsa bo'ladi bu тяга. Motorol olayotganda motorolni ko'rinishiga emas, motorolni tay qismiga ahamiyat beringlar. Bu qay darajada baquvvat qilingan va jihozlangan. Bu motorollarimizga Damas diska ballonlarni qo'yganmiz. Sabab, qachondir ballon alishtirish kerak bo'lganda именно Xitoyga заказ qilmaysizlar. O'zbekistondagi любой Damasni diskasi bilan shunday olib qo'ysanglar, tushaveradi. Chunki buni biz to'rttalik qilgizganmiz, beshtalik emas. Beshtalik qilish uchun, beshtalik topish uchun именно Xitoydan kelishini kutishinglar kerak bo'ladi. Bu motorollarimiz samosval, 1,5 tonnalik. Bu motorolimizni narxi 35 million so'm. 1,5 tonna yukka moslangan, ontarishga moslangan. Undan tashqari 200 motorlilar bor. Bular 32 million so'm. Shuni ontarmaydigani. Bular 38 million so'm. 2,5 tonnaga moslashtirilgan bu. Bu motorolda endi ortiqcha maqtashga hojat yo'q. O'zinglar mana ko'rib baho berib, yoqqan bo'lsa, bitta laykni bosib yuborasizlar. Motorollarimizni suvayi hisoblanadi, ramasi 10 ga 5 profildan qilingan. Любой motorolga solishtirib olaverasizlar profillarni, ramalarni 10 ga 5. Telegram orqali yozib olsanglar, rasmlarni narxlari bilan yana ham aniqroq tashlab beraman. Bu motorolimizni narxi 36 million so'm, 1,5 tonnalik samosval. Bunimiz torpeda bilan jihozlangan bu ham mana. Aloqaga chiqaverasizlar. Bizda hamma motorollarimizni 26 million so'mlikdan ham ramasi 10 ga 5 profildan qilingan. Qalin profildan qilingan. Aloqaga chiqaverasizlar. Telegram orqali yozib yuborsanglar, nomerlarni qo'ygizaman. Narxlarni tashlab beraman. Motorol olishdan adashmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kuninglar xayrli o'tsin.